Assalomu alaykum. Captiva 4 avtomobili sotiladi. 2018 yil ishlab chiqarilgan. Probegi 48 000 km yurgan. Rangi qora. Holati yangiday turibdi. Kraskasi toza. Ideal holatda. Yoqilg'i benzinda yuribdi. Narxi 32 000 dollar aytilyapti. Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida. Murojaat uchun telefon raqami 97lik kod bilan 773 1005 shu raqamlarga bog'lanib gaplashishingiz mumkin.